Voy, o'g'il bolaga buncha soch nima kerak ekan, a? Ammo Yig'lama, ana ukani sochini olganda 15 kunga o'sib ketdi. Ana. Tur, managing chirigirlab tur, bonkalar yuv. Pomidorlar yaxshilab yuvdilaringmi? Suv qaynadimi? Qarab turibsanmi? Mana uni болгарский si qani? Qaysing yeding? Ayt, ne qilmalaring? Ay, man o'lchab olib kelganman, nima yeysanlar, a? Ya nafslaring to'yadimi sanlar? Bor, o'choqdagi o'tin tiq, ozginagina benzindan sepmasang yonmaydi, tushundingmi? Ukam qilyapti-ku. A salla qara, u bir tuta benzinda hayb qilib, hozir yoqib yuboradi hamma joyda. Aya. Ya, ona sindirdi, sindirdi, ona sindirdi. Ha, hech narsa qilmaydi, qirg'ichda chiqarib olamiz. Sindirdi. Sekin qarsillatda, sindirib qo'yasan bonkamni. Jiyaningiz gishlima demadingiz-ku. Ya o'rgatma manga, yet. Kolbasa bor ekan, yeymizmi? U ol yeylik. Yemaylik, onam urishadilar. Bilmaylar. Nimani bilmayman? Ayam yeyman. Nimani bilmayman? Nimaginani bilmayman? Akangni aytganini qilsang o'lasanmi, a? Bor, podvaldan bonka yopadiganni olib chiq. Uni hamsoyamiz aytdilar, man onangga aytganman. Ana, ona, hamsoyamizdan qaytarib olib kelyapman. Ukajon, onamdan so'ramasdan bermagin hech narsani. Baraka top. Mana shuni tug'ib salladi, tug'masligim kerak ekan o'zi. San ham ketmani so'ramasdan berding, aytdim o'zi onamga. Ya, ukajon, unaqa qilma. Jim, jim. Ha, onasi, yaxshi o'tiribsizlarmi? Bachalar yaxshimi? Ha, biza yaxshi. Rossiyalar sovuq emasmi? Zo'r, чётко ber. Ishlab yuribman. Ana Qobil akani o'g'li Rossiyadan kelayotgan ekan, o'shandan 1-2 so'm pul berib yuboring. Ular avra qilib nima qilasan? Milliy Pay bilan jo'nataman. Milliy Pay bilan Rossiyadan turib O'zbekiston, Qozog'iston, Qirg'iziston, xullas dunyoni istalgan davlatiga pul jo'natsa bo'ladi. Kommunal to'lovlarni qilsa ham bo'ladi, naqd pul jo'natsa ham bo'ladi. Hozir Milliy Payda yutuqlar oylik aksiyasi bo'lyapti. Unda 15 ta Samsung A17 telefoni qo'yilgan. Aksiyada ishtirok etish uchun 10 ming rubldan ko'proq pul o'tkazma qilsa bo'ldi. A tez jo'nating, hay, o'shandan. Ha, bo'ldi, tamom, sog' bo'linglar, hay. 6, 8, 9. Qani yana bittasi? Kim qildi buni? Bu qildi. Ana bu tashlab yubordi. Yo'qaki. O'ylamagan.